O'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyati tashabbusi bilan Toshkent shahrida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Muloqotda avtomobilsozlik sohasida ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash, korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirishga qaratilgan sa'y-harakatlar haqida ma'lumotlar berildi. Mazkur tadbirda asosiy e'tibor avtomobilsozlik sohasida ochiqlik va shaffoflikni mustahkamlash, jamoatchilik bilan muloqotni rivojlantirish hamda korrupsiyaga nisbatan murosasiz munosabatni shakllantirishga qaratildi. Unda avtomobil xaridorlari va servis xizmatlari iste'molchilari bilan birgalikda UzAuto Motors aksiyadorlik jamiyati mutaxassislari, Chevrolet avtomobillarining respublika bo'ylab faoliyat yuritayotgan rasmiy dilerlik tarmog'i vakillari, shuningdek davlat organlari mas'ul xodimlari mavzu yuzasidan o'zaro fikr almashdi. Keng jamoatchilikka bugungi kunda shu korrupsiyaga qarshi kurashishdagi olib borilayotgan ishlar, uni kelib chiqish sabablari va oqibatlari hamda jamiyat va iqtisodiyotga salbiy ta'sirlari haqida keng ma'lumotlar berib o'tildi. Avtomobil xaridi bilan bog'liq kelib chiqishi mumkin bo'lgan korrupsiyaviy holatlar bayon etildi hamda uni tartiblari, jarayonlari to'liq tushuntirildi. Kompleks xizmat tomonidan aloqa kanallari, ishonch telefonlari joriy qilingan bo'lib, har qanday fuqaro o'zini qiziqtirayotgan savollar yoki bo'lmasam korrupsiya holatlari bo'yicha kompleks xizmatiga murojaat qilishi mumkin. Ochiq muloqot doirasida UzAuto Motors tomonidan avtomobillarni realizatsiya qilish, shartnomalarni rasmiylashtirish, to'lovlarni amalga oshirish hamda servis va kafolat xizmatlari jarayonida korrupsiyaviy holatlarning oldini olishga qaratilgan amaliy mexanizmlar haqida ma'lumot berildi. Chevrolet dilerlik tarmog'i vakillari esa mijozlar bilan ishlashda ochiqlikni ta'minlash bo'yicha joriy etilgan tadbirlar yuzasidan tushuntirishlar berdi. Наша компания системно борется с антикоррупционными проявлениями. Bizning kompaniyamiz ham korrupsiyaga qarshi kurashishni tizimli ravishda olib bormoqda. Faoliyatimizning asosiy yo'nalishlaridan biri onlayn savdo tizimini joriy etish va rivojlantirishdan iborat bo'lib, unda inson omilsiz mijozga avtomobilni shartnoma asosida rasmiylashtirish, to'lovni amalga oshirish va tayyor avtomobilni qabul qilib olish imkonini beradi. Biz esa ushbu jarayonlarda korrupsiya holatlarining oldini olish hamda xarid jarayonini maksimal darajada shaffof va qulay qilishga harakat qilamiz. Muloqot davomida ishtirokchilar mavzu yuzasidan o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan mutaxassislarga yuzlandi. Savol-javoblar davomida amaldagi hamda yangi qabul qilingan qonunchilik normalari yuzasidan mas'ul mutasaddilar tomonidan atroflicha va asosli javoblar berildi. Shu bilan birga tadbir ishtirokchilari Sergeli Avtotex xizmat mas'uliyati cheklangan jamiyati faoliyati bilan yaqindan tanishib, avtomobillarga texnik xizmat ko'rsatish jarayonlarini joyida ko'rish imkoniyatiga ega bo'ldilar.